6 milyon 600 bin so'm savdo bo'lib o'tgan bu qalarimiz. Ketdi 66 ga. Yo'q, bu qachamiz emas. Xo'sh, boqishga tayyor varianti bor. Xo'sh, ana bu yoqqa bu qachalar bor. To'g'ri, bu qachalar sizdanmi? Assalomu alaykum. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Qanchadan aytamiz bularni? Bular 5.5. Xo'sh, yosh buqachalarimizdan demak 5.5 million so'm narxda aytilayotgan. Bunisi 5.5. Orqalari 4 so'm, ikkinchisi 3-inchilar. Ikkitasi 6.5 million so'mdan. Ularchi? Ular 7.5. Keyinlar qolganlari demak 7 million so'mdan. Endi bu ibasini aytib o'tamiz sizlarga. 1.18 atrofiga, 1.17 atrofiga, 1.15 atrofidagi chiqib qoladigan yosh buqachalarimiz. Mana bunisi 1.10, lekin orqalari 4 so'm. Xo'sh, qanchadan bermadik? Bularni 48 so'rayapman. Xo'sh, qorani 48, bu ikkitanichi? 11 milyon 300, ikkita yirikdi. 12 milyon 800 ming so'm keyingi ikkitasiga bozor baho bergan. Demak, berilmagan yosh buqachalarimiz ham. Bu ukamizga hamma mana shunaqa yosh buqachalardan bor. Demak, borsangizlar uylardan ajratib olishingiz ham mumkin. Telefon raqamini ayting. 91. 91lik. 082. 0707. 0702 0702 ekan. Telefon qilaverasizlar. Assalomu alaykum. Aka, sog'lig'ingiz yaxshimi? Siz sog'salomatmisiz? Nejola ko'rmagan. Ya boramiz, shafta boramiz faqat. Tuk yo'q-ku, azob beroqdan. Aka, bozorlaringiz bersin. Xo'sh, demak, bu qachalarimiz orqa tomondan ko'rinish, yosh bu qachalarimiz. Bu qancha ekan, aka, hormang. Xo'sh, demak, keyingisi 6.5 million so'mdan haydlotgan boqishga tayyor variant bu qachalarimizdan. Olasizlar, sizlarga yemga tayyor desak ham bo'ladi. Bozor qancha baho qildi? 5.5 ga bermadi. Demak, 5.5 million so'm bozor baho bergan. Berilmagan. Bu yosda 1.8 atrofiga chiqib qoladigan yoshroq bu qachalarimizdan. Telefon bormi? Ayting. 91. 91lik. 922. 82 42. Telefon qilaverasizlar, o'zimizning besta parodada bu qoladigan bular. Bu aka, bu qancha bo'ldi? Buni 8.5 bo'ldi. 8.5. Demak, keyingisi 8.5 million so'm, 1.20 dan sal oshadi bu yosda mana. Bozor qancha baho qildi? 8 daya so'rayaptilar. 8 dayaga so'rayaptilar. Demak, 7.5 aniq. Aniq 7.5. Bermadi. Yo'q. Xo'sh, telefon raqamini ayting. Bormi? Yo'q. Aka, bozoringizni bersin. Xo'sh, darsh ketdik, xudo xolasi qolganlarga qarab. Sal boqiladiganlar variantlari mana. Yemga tayyor, yemlangan variant. Qanchadan bo'libdi bu aka bular? Assalomu alaykum. 18 deyapsiz-a? 9 million so'mdan, demak 18 million so'mdan qaytayotgan qochalar. Mana orqalar. 18 million so'm narxi bo'ldi. Bular yemlangan, yana dalish yemlasa bo'ladi. Qancha so'radilar? Bo'lsa 7 ta so'rayapman, bo'lsa 8.5. Xo'sh, mana unisini demak 8.5, buni sizga 7.5 million so'm. Ozgina unisi semizroq menimcha. Bir telefon nomer bormi yo'qmi? 94lik. 94lik. 543 7080 7080 telefon qilasizlar akamizga deb. Xo'sh, darish ketdik, xudo xolasa qolganlarga qarab. Boyaga qancha savdo bo'libdi? 8.5 million so'm narxi aytilibdi demak bu qamiz. 8.5 million so'm. Olasizlar, sizlarga yemga tayyor variant. Hormang. Assalomu alaykum. Xo'sh, bu qachamizning umumiy ko'rinishi. Bu yosda 1.20 dan oshadi buni. Olasizlar, sizlarga yemga olasizlar buni. Bozor narxi 7.5. 7.5 beradigan narxisini. Bozor qancha baho qildi? 73. 74. 7 million 400 ming so'mga berilmagan, demak 7.5 million so'm bo'lsa beriladi. Telefon nomer bormi? Bozoringizni bersin dedim. Xo'sh, yosh buqachalarimizdan. Darish boqishga tayyorlarga o'tib ketamiz endi, xudo xolasi. Boqilganlarga, mana unaqa boqilgan buqalarimizdan ham bor bozorlarimizga. Xo'sh, darish mana yo'qqa boqilganlari. Bular kimdan ekan bular? Qanchadan aytamiz to'g'ri bularni? 12. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, sog'lig'ingiz yaxshimi? Xo'sh, yemlangan buqalarimizdan 12.5 million so'm narxi aytilib, dalish yemlasa bo'ladi. Orqa tomonni ko'rinishi yosh buqachalarimizdan bu. Xo'sh, taxminan 1 yoshardan o'tgan 1.5 yosh atrofidagi buqalarimizdan. Qanchaga bermadik to'g'ri? 11.5 qilib. 11.5 qilibdi. Berilmadi. Bunisinichi? 14. 14 qilibdilar. Yo, aytilishi 14. Aytilishi 14. Qassob akalarimiz bilsa ham, demak, bemor aloqaga chiqinglar, bular suyishga tayyor buqalarimiz. Dalish bo'lsa ham bo'ladi, suysa ham bo'ladi buqalarimiz demak. Telefon raqami bormi? Ha, 64lik. 94lik. 94lik. 325. 325. 6200. 6200. Telefon qilasizlar demak akamizga. Adres qayerda? To'g'ri, yana bormi bunaqa buqalardan? Ko'pdan. Ko'p, 0. 15 ta bor. 15 ta bor akamiz uylariga demak. Fermer akalarimizdan.
Aloqaga chiqinglar, demak akamizga narxlari kelishtiriladi. Bu qancha ekan bu aka? Hormang. Assalomu alaykum. Sog'ligingiz yaxshimi? 11,5 million. Demak, keyingi buqamiz 11,5 million so'm narx aytilayotgan bo'yi vasti 1,20 dan sal o'shib 1,25 atrofiga chiqib qoladigan badan to'laroq buqalarimizdan. Xo'sh, bozor qancha baho berdi? 10 million 500 ga bermadik demak. 10 million 500 ming so'mga berilmagan. Xo'sh, orqalari 4 so'm, orqasiga mol borligi uchun ko'rsatib bilmayman, mana bu qancha umumiy ko'rinishi orqasi. Xo'sh, kengroq boqilgan, yana dalshi boqiladi bu. Telefon nomeri bormi? Yo'q. Bozoringizni bersin akam. Xo'sh, bu qancha bo'libdi, boy aka? 14 million to'g'ri. Xo'sh, boqma buqalarimizdan 14 million so'm narx aytilibdi. Yemlangan, yana dalshi yemlanadi. Qancha so'rayaptilar? 12 million so'rayapti. 12 millionga bermadiz. Demak, 11 million 8, 12 million so'mgacha bozor baho bergan, berilmagan. Telefon nomeri bormi, yo'qmi? Ayting. 91lik. 973 95 95. Telefon qilasizlar akamizga demak. Xo'sh, baraka bo'lgan buqalarimizdan 11 million 600 ming so'mga baraka bo'ldi mana shu buqa. 11 million 600 ming so'mga. Xo'sh, bu yo'basi 1,27 atrofiga chiqib qoladigan buqalarimiz. Yemlangan, dalshi yemlanadi. Hormang aka, assalomu alaykum. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Xo'sh, olingan mollarimiz mana bu yoq tomonga bog'lab qo'yiladi. Anchagina bugun kamroq nimagadir. Xo'sh, dalshi ketdik. Kerakroq buqalarimizdan ko'rsatib ketaveramiz, xudo xolasa endi bu yoqqa. Ko'pchilik yozadiganlar boqilgan buqalarning narxini ko'raylikana, boqilgan buqalarning narxlari bilan tanishtirib o'tib ketaveramiz. Boyaga qancha bo'libdi bu? Hormang, assalomu alaykum. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Sarzasi turishi aniq. 14 million 100 ming so'm. 14 million 100 ming so'm. Bu 14 million oltinchi yoqqa? Buni 14 million mi? Bu nima? Bu 13 million so'm. 13 million so'm. Demak, to'qol varianti 13 million so'm narx aytilayotgan buqalarimizdan. Yemlangan, yana dalishi yemlanadi buqalarimiz demak. Xo'sh, qancha so'radilar to'g'ri? 11,5 so'rayaptilar. Bunisi nechi? 12. So'raganlar. Demak, so'raganlar 12 million so'm so'ralgan mana bu buqamizdan. 12 million so'm. Mana u qismini ko'rinishi. Yemlangan buqalarimizdan, hammasi bilan yemlangan buqalarimizdan. Xo'sh, demak, keyingi buqamiz 12,5 million so'mdan narx aytilayotgan buqalarimizdan. Yemlangan, orqa qismiga e'tibor qilasizlar, yemlangani shundaygina ma'lum. Dalshi yemlasa bo'ladi buqamiz, ust qismi kengroq. Mana. Shona yorgan uchun buqamiz. Xo'sh, bozor qancha baho qildi? 11 million so'm. 11 millionga bermadiz demak. Yana bormi bunaqa buqalardan? Yo'q, bor. Bormi? Bitta, bitta. Bittami shu? Telefon nomeri bormi? Yo'q, shatr. Bozoringizni bersin. Buqamiz umumiy ko'rinishi mana. Demak, ot ishqibozlar, toy ishqibozlariga demak 3 yoshardizmi? 3 yoshar. Demak, 3 yoshar otlarimizdan. Narxi qancha? 15. Qancha so'radilar? 12 so'radi. Ko'variga kiradimi? Kiradimi? Demak, 12 so'ralgan. 12 million so'm bozor baho bergan, berilmagan otlarimizdan. 3 yoshar. Mana umumiy ko'rinish. Oling, endi o'sadigan davr bu, dalshi o'sadi endi bu. Telefon nomerini ayting. Nomer telefon shu. 97lik. 300 0327. Telefon qilaverasizlar demak. Yirik bu qala tomonga o'tdik mana. Mana. Qanchaga dedingiz? 21. Demak 21 million so'mga baraka bo'lgan to'qol buqalarimizdan mana bu. Xo'sh, bu yo'basta bir 40 atrofiga chiqib qoladigan yirik buqalarimizdan. 21 million so'mga baraka bo'ldi. Mana bu qamiz orqa tomondan ko'rinishi. 4 so'm buqalarimizdan. Buni dalishi boqsa tonnagacha yuk bo'lsa degan buqalarimizdan mana shu. Xo'sh, demak, baraka bo'lgan yosh buqalarimizdan 186 kilo, hozir Marash tarozga tortildi mana shu buqamizdan. 186 kilo 5 million 200 ming so'mgami? 5 million 200 ming so'mga baraka bo'lgan yosh buqalarimizdan bu. Bu vosita 15 atrofiga chiqib qoladigan yosh buqalarimizdan. Xo'sh, demak, keyingi buqachamiz baraka bo'lgan varianti 270 kilo dedi. 270 kilo живой весi. Живой весi qancha desa bo'ladi? Mesela 300 ming. 300 ming so'mdan живой весi mana. O'lchab olindi. 3 million 9 million so'mga baraka bo'ldi mana shu buqamiz mana.